Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun 15 iyul, haftaning 3 kuni. Aboy MK Do'st dehqon bozoridamiz. Dehqon bozorini, tovuq bozorini, mol bozorini hammasini bir chetdan tushiramiz. Valyuta kurslariga kelsak, dollar kursi 1202 3 atrofida o'tiribdi. Rublimiz 152 bo'lib turibdi. Tangamiz 24,5 25 bo'lib turibdi. Yevromiz 1350 bo'lib turibdi. Kanalimizga toza kirganlar, yangi kirganlar bo'lsa, obuna bo'lib va mehnatimizni qadrlab layklarni bosib ketamiz. Sizlar bilan men har doimgidek Sardor Sabri. Ikkinchi Beruniy 24 TV va Instagram kanallariga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Tovuq bozorimiz, dehqon bozorimiz ikkinchi Shabbozovka kanalimizda turadi. Mol bozor bilan qo'y bozor Beruniy 24 TV kanalida chiqadi. O'tib ko'raverasizlar. Necha so'm ekan bu tovuq xo'roz? Kaç tavuk var? Necha so'm? 110 ming tavuk. Tovuq 110, Biraz 150. 150, Kundugimiz 300 ming. 300. Necha kilo? 3 kilo, 4 kilo? 3 kilo keladi, 3,5 kilo. 3,5 kilo keladi. Bu yoqdagilar hammasi xo'rozmi deyman, a? Ha, bir xo'roz. Nechadan xo'rozlar? 140 mingdan xo'rozlar. Xo'rozlar 140 dan. 1 kilo keladimi? 1 kilodan ziyod keladi. 1 kilodan ziyod keladi. Bunga da 300 aytamizmi? Hindukka. Kundugimiz ham. 300. Arg'unlig'i ne? Bu yoq bizdan emas og'a. Yaxshi aytmasmi? Sizlarnikimi? Nechadan? 400 ming. 400. Tovuqning? Tovuqni bilmayman. Senikimi tovuq? Qaraysan, yaxshimisan? Necha deysan tovuqqa? 100 so'm aytilishi. Hindukka ne? Hindukka 300. Makani. Murod, 3 kilo chiqadimi, 4 kilomi? 4 kilo chiqadi. 4,5. 4,5 kilo deydi. Ha, bo'ladi. Jo'jalarga necha tutsan? Seniki emasmi? Tutdingizmi? Necha bo'lsa berasiz bu xo'rozni? 200. Jo'jalarning bahosini ayting. O'zingiz turadi. 20 22. O'rdaklarni? 16. Buna jo'jalarni? Diğerler 21'den bu. 21. Bir oylik bor. Assalomu alaykum. Jo'jalar necha so'mdan bo'ladi? 20'den. 20 dan. Bir oylik bor. Bu 19. 19. Bir aylık, bunu 1,5 aylık. 1,5 oylik. Necha so'm edi jo'jalar? 10 ming. 10 ming so'm? Necha kunlik? Alaganında Ha? Tushirganlari En pazar ya, pazarda dursam bu telefon gelir. Telefon keladi, ha? Havodan kelaverding shu yerga. Bunalar ne bu? Endi tuzak bu. Necha so'm? 130dan. 130 dan. Nechalik? Bo'ylarini ko'rsatib beraymi? Aching buni. 2 oylik. Shag'aldan qolgani. Shag'aldan qolgani? Yedirib qo'ydingizmi shag'alga? Voy. Nechadan bo'lsa ketadi endi bular? 120 bo'lsa beraveramiz. 100 dan ketdi hammasi. Ketmaydi, ha? 2 oylik bormi? 2 oylik bor. Induklar qanchadasiz? 300. 200 300. Tovuqlar ne? 100 dan, ha? Xo'roz 200. Bunun ağzını açık keseydin. Chiqib ketacaklar-ku. Bor ana aroqda. Mayda jo'jalar necha so'm ekan? Ava. 10 ming so'mdan. Qimmatlabdi mayda jo'jalar. Nechadan so'radingiz? 20 dan bular, ha? G'ozcha so'm, assalomu alaykum. Selamun aleyküm. 250 aytib turibman, qaytib beraman. Ikkovnimi? Yo'q, Har qaysinimi? qaysini? O. Otasini 500 oldim. Ikki bolasi bir otasini qilib olmayman. Ha. 200 300 dan ham bor edi lekin. Necha bo'lsa berasiz unda ikkovi bir yerda? 230lardan beraveraman. Birov xo'roz, birov makanmi buni? Ava bir makan bir. Arov xo'roz. Ava. Ulug'roq ekan salgina. Nechadan? 230 dan? 230 dan bo'lsa ketadi deyapti mana. Uyingizda bormi boshqa jo'jasi? Sotib bo'ldim. Bo'ldingiz ha? Nechadan ketdi? Birdan ikkidan berdingizmi? Ha? Birdan ikkidan berdingizmi? Ava, qarshi. Ularni nechadan berdingiz? 150 dan berdingizmi? Yo'q, 200 dan berdim. 200 dan berdingiz. Bundan kichkina edi. O'tgan bozor, ava, teng chiqqan ғой shular bilan. Endi u vaqtda kichikroq edi. Ha. Kun kundan bildiradi ulg'ayganini. Tez ulg'aymi bular? Tez ulg'ayib ketadi. Suvda yursa, bo'ladi, sog'. Shu bilan yakunlaymiz o'xshaydi. Kanalimizga toza kirganlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Sog' salomat bo'linglar. Dehqon bozor o'tamiz.